65 litr yonilg'i полный bak bilan nafaqat Xorazmga borib, balki qayta oladigan, 2000 kilometrdan ko'p masofa bosadigan BYDdan yangi model Seal 6 ni bugun qisqa обзор ini ko'rib boramiz. DMI gibrid tizimining 5-avlodi hisoblangan bu mashinamiz 1.5 atmosferniy dvigatel bilan jihozlangan va 100 kilometrga 3.4 litr benzin sarf qiladi. Tashqi ko'rinishi BYD Hanga juda ham yaqin bo'lgan bu avtomobilimizning yukxona qismi 5.4 litr hajmga ega. Shinalarimiz 225 ga 50 R18 razmerda, diskalarimiz bo'lsa sport ko'rinishda, o'zingiz bir baho berasiz. Tashqarida katta panorama tom, бесключевой доступ va 360 kamerani ham ko'rishingiz mumkin. Rasmiy dilerlardan avtomobilingizni to'rt xil rangda, oq, qora, kulrang va ko'rib turgan havo rangda xarid qilishingiz mumkin. Salon rangi asosan ko'rib turganingizdek qaymoq rangda va to'liq qora rangda bo'ladi. 7 kW hamda 23 kWli GBT quvvatlash portiga ega. Asosiy panel 808 va undan tashqari 15.6 dyuymli sensorli ekran. Va undan tashqari head-up display, multi-rul, cruise control va simsiz quvvatlash porti. Shu joyga maza qildim. Bar konsolidagi muzlatgich nafaqat -6 gacha muzlatadi, balkim +50 gacha qizdirib beradi. O'rindiqlarga keladigan bo'lsak, sifatli eko charmdan qilingan. Old o'rindiqlar ham isitadi, ham sovutadi. Orqa o'rindiqlar bo'lsa faqat isitish funksiyasiga ega. Narx qiziq bo'lsa, video описание sida qoldirganmiz.